Misan abu barza aslamiydan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar qiyomat kuni bandaning ikki qadami to undan umridan uni nimada o'tkazgani ilmidan u bilan nima qilgani molidan uni qayerdan kasb qilgani va nimaga sarflagani jismidan uni nimada qaratgani haqida so'ralmagunicha joyidan jilmaydi de, dedilar termiziy rivoyat qilgan <mimic> Mizan Media